Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi UzAuto Motors avtomobillarga yuqori narx qo'yilganini ma'lum qildi. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan UzAuto Motors aksionerlik jamiyatida qonun hujjatlari talablari asosida tekshirish o'tkazilganligi hamda jamiyatga nisbatan O'zbekiston Respublikasining raqobat to'g'risidagi qonuni talablari buzilishi alomatlari bo'yicha ish qo'zg'atilganligi to'g'risida axborot berilgan edi. Bugun 2020-yil 19-avgust kuni mazkur ish qo'mita maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishda ko'rib chiqildi va quyidagilar aniqlandi. Jumladan, UzAuto Motors aksionerlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillarning bazaviy ulgurchi va chakana sotish narxlarining shakllantirilishida xarajatlarni asossiz oshirib kiritish orqali monopol yuqori narx qo'llanilganligi va natijada yengil avtomobillarning narxlari o'rtacha 10.29%ga oshirib shakllantirilganligi, iste'molchilarga yengil avtomobillarni dillerlar orqali realizatsiya qilishda iste'molchilar va xo'jalik yurituvchi subyektlarning huquqlari va manfaatlarini kamsitishga olib keladigan harakatlarni sodir etganlik, shu jumladan shartnoma predmetiga taalluqli bo'lmagan shartlarni, raqobatning cheklanishiga olib keladigan yoki olib kelishi mumkin bo'lgan boshqa harakatlarni sodir etganlik hamda avtomobillarni realizatsiya qilish bozoriga boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlarning kirishiga to'sqinlik qo'yish orqali ustun mavqeini suiiste'mol qilish holatlarini sodir etganligi aniqlandi. Maxsus komissiya tomonidan yuqoridagi holatlar atroflicha o'rganilib, UzAuto Motors aksionerlik jamiyatiga qonun buzilish holatlarida bartaraf etish to'g'risida bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatma berildi. Unga asosan UzAuto Motors aksionerlik jamiyatiga, birinchidan, jamiyat tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar narxini shakllantirishda tovarning narxiga, xom ashyo va materiallarga, yoqilg'i energetika resurslariga va haqiqatda amalga oshirilmagan xarajatlarni, amalda yuz bermagan mehnat xarajatlarini va boshqa xarajatlar yoki bajarilmagan ishlarni kiritish orqali monopol yuqori narx qo'llanilishi quyidagi harakatlar bilan, jumladan 2020-yil mart oyida tasdiqlangan, bugungi kunda amalda bo'lgan va iste'molchilarga realizatsiya qilingan Spark rusumli avtomobil modifikatsiyasi chakana narxidan 3 million so'm va LTAT modifikatsiyasi chakana narxidan 3 million 563 704 so'm. Nexia 3 rusumli avtomobil LTMT modifikatsiyasi chakana narxidan 3 million 112 039 so'm va LTZAT modifikatsiyasi chakana narxidan 3 million 792 325 so'm. Cobalt rusumli avtomobil LTMT modifikatsiyasi chakana narxidan 4 million 404 493 so'm va LTZAT modifikatsiyasi chakana narxidan 10 million 526 707 so'm. Gentra rusumli avtomobil SXMT modifikatsiyasi chakana narxidan 13 million 825 248 so'm. SXMT CNG modifikatsiyasi chakana narxidan 13 million 718 618 so'm va CDX AT Plus modifikatsiyasi chakana narxidan 19 million 806 932 so'm. Damas rusumli avtomobil DLX modifikatsiyasi chakana narxidan 15 million 458 984 so'm. Van modifikatsiyasi chakana narxidan 15 million 746 315 so'm va Labo modifikatsiyasi chakana narxidan 13 million 52 930 so'm asossiz kiritilgan xarajatlarni chegirish va ushbu mablag'larni iste'molchilarga qaytarish lozim. Ikkinchidan, yengil avtomobillarni sotish bo'yicha kelgusidan tuziladigan shartnomalar yuqorida qayd etilgan asossiz xarajatlarni chegirish orqali shakllantirilgan narxlar asosida yoxud jamiyatning marketing strategiyasidan kelib chiqib, yengil avtomobillarning narxlari o'rtacha 10.29%dan kam bo'lmagan darajada vatan narxidan 942 milliard 891 million 108 031 so'm miqdordagi asossiz xarajatlarni kamaytirishni inobatga olgan holda amalga oshirilishi ta'minlash. Jamiyat tomonidan yuqoridagilarni inobatga olgan holda yengil avtomobillarning qayta ko'rib chiqilgan yangi tasdiqlangan narxlari qo'mitaga taqdim etish. Uchinchidan, jamiyat tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar iste'molchilarga faqat UzAuto savdo dasturi orqali tuzilgan shartnomalarning ketma-ketlik navbatiga qat'iy rioya qilgan holda realizatsiya qilinishini ta'minlash. To'rtinchidan, eksportga yo'naltirilgan avtomobillar eksportga qilinmagan yoki eksportdan qaytgan taqdirda ichki bozorga dillerlar orqali sotishda teng taqsimlanishini ta'minlash. Beshinchidan, faoliyat yuritayotgan dillerlar va dealer
sifatida faoliyat yuritish istagida bo'lgan barcha tadbirkorlik subyektlariga nisbatan bir xil shartlar qo'yilishi ta'minlansin. Shuningdek, raqobatning cheklanishiga olib keladigan yoki olib kelishi mumkin bo'lgan harakatlar sodir etmaslik. 6-dan, Azim Avtomotiv mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan dillerlik shartnomasidan 10 milliard so'm miqdorida oldindan to'lov o'tkazish sharti chiqarib tashlash. 7-dan, alohida maxsus aksiyaga tushgan avtomobillarni muddatli to'lov asosida sotish bo'yicha dillerlardan distributorlik shartnomasini tuzish taklifi bildirilganda, barcha ishtirokchilarga teng shartlar asosida shartnoma tuzilishi ta'minlash majburiyatlari yuklatildi. Mazkur qaror ustidan 1 oy muddatda O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi hay'atiga yoki tegishli ma'muriy sudga shikoyat qilinishi mumkinligi tushuntirildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi matbuot xizmati.